bu qo'shiqni eshitgan odam yuraklari, etlari jimirlab ketadi. Hozir mana shu etlarni jimirlatish uchun biz sahnaga G'ayitboy va Nodira juftligini chorlaymiz. Marhamat. Qo'shiq tanlayotganda ovozga qarab tanlash kerak. Nodiraning ovoziga bu qo'shiq umuman tushmagan. Keyin Nodira hindcha qo'shuvini maqom qilib aytdingiz. Yorokina qilib. To'g'risini aytsam sizdan kutmagandim bunaqa ijroni. O'zingizni ustingizda kamroq ishlagansiz. Aktyorlik tomonidan ham sizga juda ham ko'p e'tirozlarim bor, lekin o'ylaymanki, mana shu konkurs davomida sekin-sekin o'rganib borasiz. Uyatni tashlaylaydi. Bo'ldi-da. Hozir hamma e'tirozlarni
aytı buluştu. Hazır gene ulgen ustiga tipgen kılıp bu sinirimizin hafa kalış niyatım yok. Ozlarga kerekli bulgen xulosani çıkardılar. Yana ham ozlar nusta koprak işleydiler. Bunu man anıq bilaman. Yakzon, neçü bal koyasız? Bu gel tor. Beşçe. Yaş kurarken siz beş alış, hop. Beş. Torsa sahnede uzun mazza kılım, icra kılım. Daha raqqosalar bilan raqsga tushib ketdim. Yaxshi. Raqqosalar bilan raqsga tushib ketibdilar. Xo'p, keyinchi? Yaxshi taassurotlar oldim. Mazza qildim sahnada. Menga asosan e'tirozlar bo'ldi. Shu sahnada aktrisalik mahoratim, keyin meni yo'nalishim maqom bo'lgani uchun hinchani maqom qilib aytib berdingiz deb aytishdi menga. Hozir bizni